Nima заказ qildim? Hozir ko'r, jinni bo'lib qolasiz. Cho'pmi? Qanaqa cho'p? Dekor bu, dekor. Hech bilmadim nima. Скидка bo'layotgan ekanda, men buni birinchi marta ko'rganimda 300 dollar edi. Hozir скидка bilan 100 dollar qilib qo'yishibdi-da. Shart olib. 100 dollar? Hı? Sen jinnimisan, shuni 100 dollarga oldingmi? Ha? Dilbar, pastda daraxt kesib ketishgan, to'la o'tin bor. Nima deyapsiz? Bu dekor, Umid aka, bu Qanaqa dekor? Buni atigi Sani miying dekor. Buni atigi 10 tagini ishlab chiqarishgan buni, Umid aka. Вот, qarang, qanaqa tabiat shunaqa narsa yarata oladi deb o'ylaysizmi? Bu tut daraxt-ku, Dilbar. Нет, нет, Umid aka, bu oddiy narsa emas. Hozir buni ichiga suv solsangiz, bu bilasizmi, qanaqa o'zida ifor taratib, такой, может, Какой gullashi ifor, mumkin. Dilbar, sen jinnimisan, shuni 100 dollarga oldingmi? Mana buni ichi teshik, bu anaqa emas. Ko'rasizmi? Teshik bu ichi. Va buni oldim 100 dollarga. Buni oldim 60 dollarga. Bu oddiy narsa emas, Umid aka. O'lizor 20 ming so'mga beradi Nima vaqti. Sen deyapsiz? jinni pinni bo'lib qoldingmi? Siz ko'ring bitta buni hozir. Bormi shu O'rizorda? Bor. Nimasi bor? Umid aka, qarang, u sizni bozoringizdagi Dilbar, narsa bu emas. oddiy vaza bu. Bu oddiy vaza emas, Umid aka, bu какой-то qanaqadir такой narsadan yasalgan bu. Mana qarang, hozir ikkalasini bundoq ichiga qo'yib ko'raman-da, mana. Yotoqxonaga qo'yib qo'yamiz. Dilbar, bu g'irt chang narsa-ku, nimani ko'tarib Buni kelding chang, uyga? Umid aka, buni. Voy. Dilbar, bu обычный shox bu, Nima shox. shox, hech ham Shuni shox 100 emas. dollarga ham olasanmi, Dilbar? Просто скидка ketayotgan ekan. Sani Uncha miyingda munchasi, скидка uncha ketmayaptimi, muncha Dilbar? narsa. Voy. Umid aka, siz просто san'atni qadriga yetmayapsiz-da. Bu dekor, bu dekor. Hozir shunaqa narsalar urfga chiqqan. Qarang. Qarang, Umid aka, bu go'zallik-ku. Umid aka, siz nimaga ko'rmayapsiz buni? Yo'q, Chang bu, mana. Dilbar. Nima qimmat narsa ko'rinyapti? O'ldirib qo'yayman, Dilbar. Nimasini o'ldirib qo'yapsiz, Ha, Umid aka? серьёзно aytyapsanmi sen menga shu narsani? Серьёзно aytyapman, Umid aka. Nimasini прикол deb o'ylayapsiz? Chekini ko'rsataymi? Shox bu! Shox emas bu, Umid aka. Shox bu, Dilbar. Bu dekor. 160 dollarga shuni oldingmi? Chindan 160 dollarga. Astag'firulloh deyman, Umid aka. Men bilsam kerak nima olishi. Sani olganimga astag'firulloh desam bo'ladimi? Ha, Umid aka, nimasiga buyurmanmi? Qayerdan olibsiz mani? Скидка da olganman seni. Chegirmada olganman. O'rtog'ingizga ko'rsating. Oh, quvonadi o'rtog'im man. Sandek o'rtog'im yo'q deb man. Sen 160 dollar qatlida qolib ketmaydi. Ko'ryapsizmi, mana специальный o'rgimchakni uylarini ham qilib qo'yishgan. Qaysi shoxda bor shunaqa narsa? Hamma shoxda bor, Dilbar. O'rgimchak hamma shoxda bo'ladi. Mana, Umid aka, mana bittada bilishingiz mumkin. Mana bu plastmas, ko'ryapsizmi? Mana просто bu elastik plastmas.